Yo'q, mana buni bitta buray ko'rasiz, mana shumi? Ya men buramayman. Ringga chiqasiz. Bu dunyo bo'yicha analogi yo'q. E, ichim o'tib ketyapti, qayta qoling, qo'ying. Shitingizni borib yig'aman. Bu bitta. Mana shu, e? Ha, dunyo bo'yicha analogi yo'q. Man hozir chuqurlik necha metr deb borganingiz? 6 metr bu joy. 6 metr chuqurligi anta hozir turgan joyingizdan Bu necha metr? joyimizdan ровно 3 metr. Voy, 9 metr. Tushsangiz Buni majaq-majaq. массовый нагрузка si 1,5 tonnadan 1,8 tonnagacha. Mana shuni uchida 1,8 tonna tursa ham bo'ladi. Mana shu joydan изгиб i 1,5 tonnadan 1,8 tonnagacha bu ichida beradi. Дух ingiz bor ekan, lekin gap yo'q. Mana bu ikkinchi versiyasi. Bu mana bular kilolarga o'ldirilsa, bu milligramgacha bo'ladi. Ya'ni sportsmen suvda sakrab o'tgan vaqtda qanchalik balandlikda sakrab turib, qanaqa manyovr qilib suvga tushishini nazoratini olib beradigan bu ikkinchi versiyasi Duraflexni. И bu Duraflexga faqatgina dunyodagi o'sha Olimpiya komitetini FINA tashkiloti sertifikat beradi. Olimpiya o'yinlari o'tkazilayotgan vaqtda faqatgina mana shu FINA sertifikati bergani asosida shu tramplinlarni qo'yish mumkin.